Yaxshilab tishnib odaginib, keyin mulohaza qilib gapir. Aymi? Sen kecha mana menga video yozuv tashlabdi bu. Seni o'ldiraman, o'taman, betaman. Sen bitta ichib yurgan pashsha bor-ku, shuni ham o'ldirishga qurbing yetmaydi seni. Sen hali odam o'ldirish, pashshani o'ldirishga qo'rqasan sen. Sen o'tib katta gapirma sen. Sen hech qachon katta gapirishga haqqing yo'q. Aziz obunachilar, kecha mana kommentariyani o'qidim. Kommentariyada bir ikkitalar yozibdi, buni o'ldirib yarim bunday bularni yashashga haqqi yo'q deb. Bularni haqiqatdan ham bunday insonni yashashga haqqi yo'q. Bularni erkak deb bo'lmaydi bularni. Mana buni aytyapman-ku, mana. Bitta mashinnikni rangidan bilsa bular buni qandayligini. Mana og'zi tikilgan buni. Buni it azobini ko'rsatgan bir ikkitalar. Men uni hammasini eshitdim. Bu shuni bilan ham osmonlaydi bu. Shuni bilan ham osmonlaydi. Bu nimasi osmonlaydi? Shu birovdan keladigan harom pulga osmonlaydi-da bu. Kissasida o'zi miri yo'q. Yana bizlarga men indamay turingizlar, pullaringizni berishda bitta qo'zi so'yaman ham chaqiraman sizlarga haq berib pullaringizni beraman. Sen birovni oldiga bitta chimchiq so'yolmaysan, chimchiq. Sen shunday erkaksan sen. Shunaqangi erkaksan. Sen o'tib aytma. Sen birovni puli bilan ro'zg'or kechirib yurib, onani 80 ga kirgan onani boqib yurgan bola birovni oldiga qo'zi so'yalasanmi sen? Bitta qizingga muncha qarg'ish olyapsan. Sen birovni oldiga darsxona yoza olasanmi? Sen nomard. Sen itsan-ku ko'chadagi. Erkakmisan sen? Yana katta gapirganga o'ylayman seni. Urug'imni olib borib arza yozishimda meni mana shu gaplarimni bu odam nima deb gapiryapti deb eshittirib ko'rsat. Meni nimalar deyapti de. Meni qanaqa odamligimni aytyapti bu de. Sen o'zingga o'zing savol ber. Men 2 yildan emas, 8 yil bo'ldi bitta meni aldaganingga. Qamoqdan chiqqaningga 2 yil bo'ldi. Reshatkani ichida bir oyda qilib bermasam onamni bergan tiziq harom degan deb aytmabmiding sen akang ikkalang. Akang uyimda aytuvdi u gapni. Bizlar unday odam emas, bunday odam emas. Ko'rdim qanday odamlarligini sizlarni. Bitta men emas, 8 oila ko'rdi seni qandayligingni. Endi el ko'radi, endi ijtimoiy tarmoqda elga tarqataman seni qandayligingni.